35 millionga 4,5 oylik belgiyskiy menga tashlashayapti, sotilyapti. Veterinarlar qo'yibdi internetga deb, o'zingizni shaxsiy fikringizni bildiring deyishdi. Hech kimga bir negativ fikr bildirmoqchi emasman, lekin 35 millionga arziydimi, arzimaydimi? O'zimni fikrimni bildirmoqchiman, shaxs o'laroq. Birinchidan belgiyskiy urug'ni hozirgi kunda O'zbekistonda ham 2 ta, 3 ta, 5 tagacha xili bor ekan, turi ya'ni. U qanaqa ajratiladi? Belgiyadan kelishi, Fransiyadan, Germaniyadan, boshqa joylardan kelishidan ajraladigan. Ya'ni tug'ilgan payti orqa muskullari, ko'tlari, bo'yinlari chista bo'lib tug'iladi. Bu juda ham oliy navi, ya'ni juda ham qimmat. Juda qimmat. Men Toshkentda Samarqandlik bir akamiz Toshkentga borib belgiyskiy urug'ini olib keldi. 50 ming so'mga, 48 ming qanchami qilib 50 ming so'm atrofi. 50 ming so'mga belgiyskiy urug'. Вообще нереальный. Aytdim, bu qanaqa desam, bu oddiy o'zimizni jaydari parodalar tug'adigan varianti Doston aka. Juda ham qimmat emas ekan dedi. Ha, demak, buni ham dedim, har xil turlari bor ekan dedim. Shunga asoslanib, agar bu belgiyskiy 35 million bo'ladigan bo'lsa, qaysidir bir kategoriyasi men aniq bilmayman. Bu chistiy orqalari endi to'g'ri, sekin-sekin o'syapti, lekin biz ko'rsatgan belgiyskiy bo'lmaydi baribir. Orqasi vashshi shishib ketmaydi, bo'yinlari, yelkasi, chisti o'zi emas baribir. Chisti o'zi emas baribir. Ya'ni belgiyskiydan belgiyskiy deyiladi-ku, u emas, bilaman. Lekin urug'i ham nechinchidir bir kategoriya. Shuni hisobiga bu buzoqchaning narxi 25 milliondan 28 milliongacha deb o'zimning shaxsiy fikrimni bildiraman. Siz nima fikrdasiz? Kommentariyga fikrlaringizni yozib qoldiring. Belgiyskiy temasi bo'yicha juda ham katta yangiliklar bo'ladi tez kunlarda. Ya'ni urug'ini chista o'zini oldirishga yo'lni qilyapmiz. Belgiyadan, Fransiyadan, Niderlandiya, Gollandiyadan chista o'zini. Chista birga bir tug'ilganda ham shu kisero bilan tug'iladigan juda qimmat variantini. U bitta urug'ni o'zi kerak bo'lsa $1000 dan qimmat bo'lar ekan kelishi. Bitta urug'ni o'zi. Bu chisti deyiladi bu. 50 ming emas, qanaqadir 100 ming emas misol. Men hayron qoldim. $100 deb o'ylagandim o'zim nimam bo'yicha. Siz nima fikrdasiz? Kommentariyaga yozing. 35 millionga 4,5 oylik belgisi qimmatmi, arzonmi?